Hali hech kim taklif qilmagan Shahzod bekamizdan taklifni zo'ri bor. Albatta, videomizga layk bosib, to'y boshlab qo'ygan yaqinlaringizni yaratib turib, nov yangilik ekan, o'zlaridan ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum, Shahzod aka. Sog'ligingiz yaxshimi? Nov yangilik obunachi aytaylik. Ham yangilik, ham yengillik. Prado mashina 120lik. Mani boshlovchilik xizmati chaqiradigan odamlar shu kortejini, shu mashinani qo'shadigan bo'lsa, ham обедda kortejdan xizmat etib beraman, ham kechda to'yxonaga o'zim baribir xizmat olaman-ku. Kelin kuyovni to'yxonaga olib borib, to'y tomonidan yana uyga olib ketaman. Agar kortej va boshqa mashina gaplashilganda, обедda 2-3 soat xizmat etadigan ketadi. To'g'rimi? Ava. Men shu oxirinacha dakasa xizmat etib beraman. Shunda ham u tomonlama, ham Ham bu bu taraflama tomonlama. Yengillik bo'ladi xalqimizda. Aytadi-ku, to'y boshlagan yerda qushon patini tashlaydi degan. Yengillikni tarafi, bu mashinalarni любой yerdan so'ranglar, 800 ming so'mdan qo'yib turibdilar. 500 ming so'mga qo'yib beraman. Boshlovchilik narxi 100 dollar, endi qarang. 100 dollar sharni ichina 1 million 200 so'm bo'ladi-ku. Bu 500 ang. Sharni ichina 1 million 700 emas, 1,5 million so'mga xizmat etib beramiz. Hamma narsasi ichida. Hamma narsasi Komplekt. ichida. Ava. O'zingiz to'y, xudo xohlasa, chiroylatib, Chiroylatib, davom etib berasiz, xudo Ava. xohlasa. To'y davomida ko'rsalar, to'yni nishab o'tirishlarimiz ham bor. Oldinda intervyularni olib, chiroylatib, qizdirib o'tirib beramiz и kortejda xizmat ham etib beramiz. 1,5 million so'mning ichida hammasi. Bu videoni albatta to'y boshlab qo'ygan yaqinlaringizga yarib qo'yinglar. Bugun Firuz to'yxonasidamiz, obunachilar. Hozir video davomida to'yni nishab o'tilish jarayonlarini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Og'abek aka, yana bir Gap bo'lsa nima bo'lib kelamiz. qoladi? Rayondan telefon etadilar-ku. Tumandan. Tumandan telefon etganda 1,5 million so'm deyman dedilar, lekin rayona 150 ming so'mlik sal qo'shiladi. Sal o'zgarish oling. Havo. Qo'ldan kelgancha qarashib berasiz. Qarashib beramiz. Salomat bo'ling, obunachilar, yaqinlaringizga yarib qo'ying. Hurmatli mehmonlar, diqqat qiling. Oqshom malikasi, to'yimiz elitasi, kelinimiz Gavharjon tashrif buyurdi. Keling, uni madaniyatimizning yuksak ifodasini ko'rsatgan holda o'rnimizdan turib, guldiroz qarsaklar bilan kutib olamiz. To'ylar muborak bo'lsin.